Hammaga salom do'stlar, yaxshimisizlar, cho'misizlar, sog'liklar yaxshimi? Sizlar bilan hech balo do'stlar. Biz bugun yastuli o'yinga kirdik. Yastuli o'yinda biz, короче, mana shunaqa qilib yastularni kuchaytirib, kuchaytirib, kuchaytirib yurishimiz kerak. Xullas kalom. Do'stlar, men sizlarga bitta gap aytmoqchiman. Короче, keyingi anaqa ertaga hamma bilsa kerak, 31-da anaqa o'ynaydi Inter bilan PSG, final ertaga. Xullas, 8-gacham agar sizlar obunachimni 30 ta qilib bersanglar, do'stlarim, sizlarga bitta yangi video chiqarardim. O'shaning uchun давай obunani qizg'anmasdan sizlar obuna bo'linglar, man video chiqarishni davom etay. Biza xudo xohlasa o'yinimizni ham boshlab oldik. Bu yerda sovg'alar prizda bor ekan va sovg'alarni olamizda. Mana bu kamalakli братан ni yutamiz. Xullas, bu o'yinda kuchayib biza нормальный kuchayishimiz kerak. Давайте bu o'yinda to'rtta joyga o'tamiz. Shu to'rtta joyni ham to'rt qismli qilamiz. Xo'p do'stlar, agar bu video chiqsa bu video, sizlar bu videoni menga shu bir 50 tami, 30 tami, 20 ta, mayli bo'lsa bo'lsin, 20 tadan kam 10 ta, 15 ta bo'lsin, do'stlar, men keyingi qismini chiqarishga harakat qilaman, do'stlar. Faqat 5 tadan oshishi kerak. Xullas, mana 1,5 k, 1 k bo'ldi почти. Men 700 tani bemalol yutsa kerak. No, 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 ukajonim deydi-yu, короче. O'zi нормальный kuchayishimiz kerak. Bu o'yinda oxirisini yutishga harakat qilib ko'ramiz, kuchayib, но yutolmasligimiz ham mumkin. Xudo xohlasa bu o'yinni yaxshi bitirib chiqib ketamiz degan umidchadaman. Unda mana bu yerda 25 taga pet ochsam bo'larkan. Давайте ikki marta o'ynab kelamiz. 25ga 25, 50 ta, 50 taga ko'p, 50 taga ikkita ochaman. Короче, do'stlar, aytgancha, yoqimli anaqa ovqatlanib yotgan bo'lsanglar, yoqimli ishtaha boshida aytishim kerak edi. Biza boshqa o'yinlarni ham o'ynashimiz mumkin. Uni kommentariyada ham yozishinglar mumkin. Kommentariyada yozsanglar, biza qanaqa o'yin o'ynashimizni, qanaqa o'yin o'ynashimni yozsanglar. Yoki sherikli, sheriksiz o'ynay bu yerda, bitta o'zing o'yna yoki bitta odam bilan o'yna desanglar ham menga farqi yo'q, men o'ynayveraman. Ikkita farqi yo'q menga, do'stlar. Faqat do'stlarim kirsa bo'ldi. Xullas, men братан ni o'sha bir 5 martacha yutdim. Mana 50 marta emas, bittasi 10 tadan bo'lsa, mana 50 ta, 5 marta yutdim, короче. Mana bu yerda 25 ga 25, 50, ikki marta ochsak bo'ladi. Hozir bizda 53. Mana. Xo'p, nechinchi? Birinchisi. Давай bitta нормальный si-ku. Yana pushti odammi? Yo'q. Mayli, boriga shukur. Yo'qaga sabr. Auf. Стоп. Стоп. Короче, do'stlar, unaqa bo'lib qoldi. Uzr. Xullas, mana shu братан ni yutishimiz kerak. 800 ga ekanlar. Zo'rlashga harakat qilamiz. 1 million bo'ldi. Assalomu alaykum, og'a. 4,5 kaga buni berammi desa, ishingizga. 125 ga bo'lsa ekan, berarkan. Yonmay. Qo'llarni bering mana брат, 4,5 kadan oshib ketdi. Короче, mana 29 mingtadan beryapti, biza 5 ta. Нормально, man братан nechi? 5 ga keldi. Boshqa yuboraymi shu bilan? Bu ketdi. Yastuvchalik bo'lardi. Bu o'yin tez tugashi ham mumkin, chunki odamlar kam ekan. Hozir bir minut, do'stlar. Lekin ey do'stlar, man 7 ga kuchimiz bilan ey man qaytishgan yutish kerak. Bitta o'ynab olamiz. Yaxshi, yaxshi. Нормально. Bu нормально. Нормально. 920 ham bo'ldi. Boshqa yana kirib chiqdik. Mayli. 45ga man birdan qilishimiz kerak. Mana 8ga buni yetishimizga hali 15ga, 35ga bor. Qanaqa qilib yig'amiz? Mayli. 1,5 18. Katta o'zi avtomat yig'ib turibdi. 125. Ochayim ekan shuni. Давайте bitta ochamiz-da, 250. So'ng 250 ta. Ketdi. Do'stlar, o'sha boya aytganimdek, obuna, layk bosib qo'yinglar. 8-gacha agar biza хотя бы bir 10tami, 20ta bo'linglar, do'stlar, obuna bosib, layk bosib qo'yinglar. Nima bu endi, layk, obuna xursand bo'lardim, lekin layk, obuna bosib qo'ysanglar, sizlarga bitta qiyin emasdi bu ish. Endi obuna, layk shu bitta bosib qo'ysanglar, yaxshi, xursand bo'lardim, lekin videolar chiqib turardi. O'shaning uchun sizlar ham obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Man sizlarni aytgan o'yininglarni o'ynayveraman, sizlar просто obuna va layk, bo'ldi. Va bizga mana bunaqa petcha berildi. Ketdi, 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 ketdi. Yana o'sha pingvinmi? Mayli. Va bitta o'zi qo'yadigan yo'q ekan bu, endi qo'yadigan yo'q. Bor ekan, bor ekan. 8x kuchimiz bor hozirchalik. Hozir bu yerda bitta, uchta, uchta. Xo'p, 18ga bo'lamiz. Yana ochiladi bizga. Shuni tezroq olishimiz kerak. Buni ochilgan. Oldik. Нормально kuchayishdi. Tegdi, qolib ketyapmiz. 45 ga ekan o'zi mana ham. Lekin ну, ko'rishimiz mumkin. O'yin yaxshi bo'ladi. Zo'r o'yin. Yomon tarafi yo'q. Agar yomon tarafi, xatolar bo'lsa, menga yoqsa, man o'sha xatolarni to'g'irlayman. Videolarimda ham xatolarim bo'lishi mumkin. Ularni ham to'g'irlayman. Sizlar o'shani yozib qoldirishinglar kerak, bo'lmasa man qaydan bilaman. Xo'p, bizni bu yerda ko'rsak, tez-tez bularni yutish kerak. Keyingi joy 15 minut ekan. Yaxshi, нормальный bo'ladi. O'zi mana bu birinchi videoyim hech balo YouTube kanalim do'stlar, lekin ismini boshqacha. Xo'p, do'stlar, nima desam bo'ladi, nima sizlarga просто nima, lekin biza qiladigan ish, bitta ish biza qiladigan qanaqa, biza tezroq kuchaysak, ko'proq obuna bo'lsanglar, biz нормальный kuchga chiqib qolardik. Нормальный o'yinda нормальный darajaga chiqib olardik. Sizlar obunani ayamasdan bossanglar, bizni shu нормальный anaqaga chiqib olardik. Va bitta 70ga ekanda, 70ga qilamiz. Do'stlarimizni ham chaqirib qo'yaylik o'yinga. Bo'ldi, ana. Do'stlarimiz chaqirildi. Bu yerda 250 ta. 50 ga kuchimiz просто bomba. Yangi joyga tez-tez o'tish kerak baribir, do'stlar. Da, qaranglar, sizlar bilan kelishamiz. Sizlar mana shu videoni 20 ta kamida. Mana bu ko'p просмотр olmasligi ham mumkin. Birinchi videoga 10 ta layk yig'ib beringlar. Man keyingi joy videosini chiqaraman. Unda ham xuddi shu ishlarni qilaman. Xuddi mana shunaqa oxiriga yetib, keyin mana shu qism to'rtta qismli qilamiz, to'rtta joyga o'tamiz, короче. Sizlar o'shani aytsanglar, mana shunaqa layk bosib tashlasanglar aymasdan. Obunani ham bosib qo'yinglar, obunachilar ham ko'payishi kerak. Но, layk bo'lib obuna bo'lmasa uyat. Biz hozir yaqinda mana qora anaqa yostiqchani olamiz va biza 73 bo'ldik. Hop, qora yostiqchaga ko'rindi. Bitta yutaman buni. Juda qiyin. 256 ta yo'q. Нормальный, 250. Да, 700 ta, 1400 ta anaqa qilib, 1900, 1400 ga qilib pulimizni, medalimizni ikkita pet ochamiz. Go, pulga tanga ketsa ketaversin, farqi yo'q. Joyish kerak bizlar. Yoki Rebit ham bor-da taka. Rebit bor. Rebit bor, так. Rebit bor-ku, to'g'rimi yoki rebitimiz yo'q? Конечно, bor mana rebit. Mana rebit. Mana. Нормальный 9. Да, bo'ldi, короче, oxirgi o'ynashim. Shundan keyin pet ochamiz ikkita. Bu nomini o'chirib qo'yamiz. Ketdi, go. Bosamiz, bosamiz, go. Yutdi, нормальный. Hop, bu yerda endi ochamiz. Qoldi qoldi. Go, go, go. Bir. Короче. Go, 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 go. Yo, birinchi tushdi. Va mana bitta kuchlari 18. 18 ga bo'ldim. Hozir ko'rsataman qaysi do'stlar. Mana shu kuch 3 ta pet bilan shunaqa bo'ldi, xullas. Bo'ldi. Va biz ham bratanni yutishga tayyorlanmaymiz intiqlik bilan. Brat xorlanishga tayyorlanib, endi sizni yutishga tayyorlanamiz. Короче, mana bu yostiq 25 dan berar ekan. Mayli. Va 100 ga bo'lganimizdan keyin yana yangi anaqa ochiladi. Короче, qiyin bo'lib ketdi. Xo'p, do'stlar. Короче, man bratishkani ham yutdi va bo'ldi. Uxladi, короче, любой. Ye. Ochilmaydi mana. O'zi yangi yostiqcha, ё-моё. Yangi petlar. Xo'p, do'stlar, endi vada keyingi joyga o'tish kerak. Bratanni ham ancha-muncha yutish kerak. Bu bratanni hozir men endi 15 marta yutishim kerak. Bu bir qadam berganda 15 marta. Avto qilib qo'yaman, har o'yinni match boshlab turadi do'stlar. Men va'da berdim, mana va'dam ustidan chiqdim. Mana shu bratanni yutib, короче, o'taman. Bo'ldi, короче, gap. Mana shu bratanni yutib, men bu o'yindan chiqib ketaman. Sizlar bilan xayrlashaman. Endi boshqa o'yin o'ynayman. Bu videoni YouTube'ga qo'yaman. Va sizlar ko'ringlar bu videoni, yoqsa yo'q, yoqmasa yo'q do'stlar. Lekin ko'p odamga yoqadi, yoqmaydi, bilmayman, lekin yoqishi kerak. Juda ko'p harakatlar qildim. Bir вообще boru shunaqa qiyin. Shunaqa qiyin boru o'yin. Bu o'yindan osoni o'yin bor. Bunaqa qiyin kuchaydigan o'yin man ko'rmaganman. Вообще qiyin kuchayish bor. Слишком qiyin kuchayish. Do'stlar, biz o'sha bu братан ni 9 marta yutdik. Почти bu братан ham o'zi kuchli ekan. Sen bari shu pulga hozir man nechta pet ochib tashlagan bo'lardim. Короче, братан ni 5 marta yutsak bo'ldi, брат nokautda. Yangi joy bizni kutib oladi. Bu yerga ham sovg'a ochilibdi. Sovg'ani olaman. Qani nima sovg'a ekan? Olinmadimi? Boshqatdan harakat qilamiz. Bu братан ni ham yutib odam zerikib ketdi. Ey брат, qachongacha yutqizasiz? Ey, mana ham yutqizay. Olamiz. Jonlarni bersin. 1 minutdan keyin mana qaranglar. 1 minutdan keyin sovg'a berilar ekan menga. Shunaqa tuxumcha berdi menga, mana hozir sizlarga ko'rsatib beraman. 1 minutdan keyin mana shu sovg'ani ber. Foydasini oldim, foydasi yo'q, bor, foydasi вообще yo'q. Mana bu yerda ham sekunddan keyin ochilar ekan. Mana sizlarga mana ko'rsatib beraman. Yutish qiyin bo'lyapti. Mana sekunddan keyin ochiladi deyapti. Bu yerda ham sovg'a berib qo'ygan, lekin olinmayapti. Sekunddan keyin ochiladi, hozir yutib ko'rsatganim. Mana bu yerda rebitim bor, rebit qilishim kerak. Bitta короче, брат. Mayli, shuni yutib qo'yaylik. Yo'qmi, yuraman, bitta qaranglar. Bitta qaranglar, bitta, bitta. Bitta qaranglar. Bitta. Mazzami? Mazza, конечно. Mazza bo'lmaydi. Va do'stlar, mana gapim gap, deganim degan mana, короче. Man gapimga доказать qildim, наконец, короче. Sizlar hech balo bo'ldi. Like va obuna bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Hammaga xayr.